Dada, men ketdim. Qayoqqa ketyapsan? Anvar bilan to'p o'ynayman. Ana to'lqin alkashni o'g'lini aytyapsanmi? Uni dadasi алкаш emas, сварщик. Va unga qo'shilma, uni otasi алкаш. Mani jo'ram bo'lgan yoshida, tushunyapsanmi? O'g'li ham алкаш bo'ladi. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shil. Uff. Men dadam boy, kuchli. Mana shu этаж hammasi bizniki. Men dadam baquvvat, har kuni ertalab tosh ko'taradi, chopadi. Bir ursachi, kuchuklar "O" deb o'lib qoladi. Kim bu arriq odam? Tanimayman. Nima bu yoz мошенник ni o'g'liga qo'shilding, a? Buni otasi yolg'onchi, o'g'li yolg'onchi. Shunga qo'shilib yolg'onchi bo'lsan san ham. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shilgan yaxshi bola, ey. Uff. Qiz, qayt qibirdan. Sani Akmal befarosatni o'g'liga qo'shilyapsanmi? U ham otasi shunaqa, biz bilan bitta davrada o'tira olmasdi. E, farosatsiz. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shilgan, otasi мужик odam. Uff. Pul qidiryapsan? Tepada. San cho'ntagimda pul o'g'irlashni o'rganibsanmi? San otash o'g'rini o'g'liga qo'shilib, o'g'irlikni o'rganding, tushundingmi? San ana Alini o'g'li Valiga qo'shilgan, tushundingmi? Bugundan qo'shilasan. Qo'shilsam qo'shilaveraman. Vali, dadam aytdi, sen bilan o'ynar ekanman. Sen dadang erkak odam ekan. Voy, zo'r-ku, endi birga o'ynaymiz. Salom, папаша. Sanga Alini o'g'li Valiga qo'shil degandim. Qizlarga qo'shilib yuribsanmi? Yo'q, siz aytgandek Alakani o'g'li Valiga qo'shildim. Alo, Ali, sen o'g'illi bo'lganmisan yo qizli bo'lganmisan? O'g'illi bo'lganman. Просто qiz farzand kutgandimda. Ay, yuragim. Ay, qattiq og'riydi-ku. Con lo que me full of, loco me full of, loco me full of, loco me full of, loco me.